Assalomu alaykum aziz muxlislar, kanalim kuzatuvchilari. Sog' omonmisiz? Men yana sizlar bilan Gulruh bo'laman. Azizlar, sizlar bilan sog'u omon. Chiroyli kunlarda, mana shunday yaxshi kunlarda ko'rishib turganimdan benihoyat mamnunman. Azizlar, bugun men uchun juda ham yaxshi kun. Bizning obunachilarimiz soni 700 mingga yetgan kun. Bu men uchun juda muhim va bayram desam ham yanglishmayman. Albatta sizlar bilan birgalikda, aziz muxlislarim, aziz obunachilar, bu bizning birgalikda erishgan yutug'imiz. Bu 700 ming muxlis degani bu bir katta oila. Men uchun juda bir xursandchilik. Shu munosabat bilan barcha muxlislarimni, barcha obunachilarimni hammasini tabriklayman o'zim nomimdan hamda kanalim nomidan. Azizlar, barchangiz sog'u omon bo'ling. Meni uzoq yurtlardan kuzatib borayotgan muxlislarimga ham alohida alangalik salomlar bo'lsin. 2015-yildan buyon kuzatib kelayotgan muxlislarimizga alohida minnatdorchilik bildiraman va bizga yangi bo'lib qo'shilgan mehmon muxlislarimiz va bizda doimiy qoladigan muxlislarimizdan ham alohida ularga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizni qayerlardan kuzatayotganingizni ham albatta izohlarda yozib qoldirishingizni so'rab qolardim. Bizni qay yurtda, qay manzilda, qay makonda kuzatishingizdan qat'iy nazar, muhimi sog' bo'ling, salomat bo'ling. So'zim so'ngida barcha-barchaga sog'u salomatlik, barcha-barchaga tinchu omonlik, hammaning ishlariga rivoj va bizni kuzatib turgan uzoq yurtlardagi muxlislarimiz, obunachilarimizga hammasining uylariga tinchlik, omonlik tilab qolaman. Va bizning kanalimizdan uzoqlashmasligingizni yana bir bor so'rab qolardim. Biz bilan qoling, bizni kuzatishda davom eting. Xayr, muxlislarim, omon bo'ling.